assalomu alaykum efirda bugunning gapi ko'rsatuvi yaqinda davlatimiz rahbari raisligida ma'naviy a ma'rifiy ishlarni tubdan takomillashtirish bu borada davlat va jamoat tashkilotlarining hamkorligini kuchaytirish masalalari bo'yicha video videoktr yig'ilishi bo'lib o'tdi bugungi ko'rsatuvimizda mana shu mavzu xususida fikrlashsak eng birinchi navbatda ma'naviyat tushunchasiga biroz izoh berib o'tib ketsangiz ma'naviyat o'zi nima nima uchun bugungi kunda biz ma'naviyatga muhtojlik sezyapmiz shunday tushunchalar borki tor doirada ishlatilmaydi ma'naviyat qamrovi jihatdan keng ko'lamli oddiy savodxonlikdan tortib yurish turish anglash maqsad e, harakat o'ziga xos bir tarzda ma'naviyat tushunchasini ifoda etadi chunki oldimizga qo'yilgan maqsad mana milliy g'oyaning qandaydir bir bog'lanib ketishi bor shuning uchun ham hozir ta'kidlaganingiz video selektorda davlatimiz rahbari jamiyat e, hayotining agar tanasi iqtisod bo'lsa joni e, va ruhi bu ma'naviyatdir degan fikrni keltirdilar xuddi shundan ilhomlangan holda mana feruzaxon birga hammamiz ishtirok etdik shunda men bir so'zni aytgim keladi jamiyatning jon va qon tomiri bu ma'naviyat va ma'rifat busiz mumkin emas ana shuning uchun ham ma'naviyatsiz taraqqiyot yo'q degan fikrlar ham behuda aytilmagan eng aniq zo'r ta'rifni davlatimiz rahbarini o'zi berib qo'yganlar bunga ma'naviyat eng ta'sirchan va qudratli qurolimiz qachon u qudratli qurol bo'lishi mumkin qachonki uning ta'sirchanligi ta'minlansa bu o'z öz o'zidan targ'ibotga tashviqotga borib bog'lanadi targ'ibot tashviqotni samarali bo'lishi ta'sirchan bo'lishi maqsadlarni ro'yobini ta'minlaydi ana shu nuqtai nazardan mana davlat rahbari barcha masalalar bo'yicha ma'naviyatning qay darajada jamiyatni qon tomiri jon tomiriga singib ketgani va biz undan unumli foydalanishimiz esa bu o'z öz o'zidan targ'ibot bilan bog'liqligi targ'ibotni ta'sirchan shakllari bilan uslublari bilan ya'ni uni ta'sirchan texnologiyasi bilan bog'lanishi bu shundagina u qudratli mexanizmga aylanishi haqida ma'naviyatga bugun juda ham katta ehtiyoj sezmoqdamiz sababi mana har ikkalamiz ham shu respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi qoshida o'sha ma'rifat targ'ibotchilar jamiyatida biz mana shu zoom orqali hatto hududlardagi mana shu tinglovchilarimizga darslar o'tib turamiz va bugungi kunda man o'zim huquqshunos sifatida hozir mana shu efirga kelishdan oldin ham shogirdlarimga aytdim huquqshunos sifatida ma'naviyatni yuksakligini istayman chunki ma'nan yuksak odam birovni huquqini buzmaydi mana yuksak odam bor joyda bizni xalqimiz ma'naviyat nima degan savolni bersangiz juda to'g'ri aytdilar uni bir so'z bilan aytib bo'lmaydi chunki ma'naviyat shunday bir kuchli qudratki u bizga ming yillar davomida singib kelgan u ona allasidan tortib u onaning ko'krak sutidan tortib u mehr oqibat bilan doim gavdalanib kelgan bilasizmi bugungi kunda yevropa o'zi tan olmoqda yevropa halokatga uchramoqda oila muqaddasligi yo'qolmoqda bir jinsdaklarning nikohiga ruxsat berilayotgan paytda bitta joyda qoladi oila bu ham sharqda deb turgan paytda sharq biz aynan mana shunday qadim tarixga ega bo'lgan o'zbekistonda bugun iqtisodiy yuksalish yangi renessans degan tushuncha de, kirib kelayotganda yangicha dunyoqarash bilan xalq bilan uchrashib turgan paytimizda gohida mana shu uchrashuvlarning ta'sirchanligi deganlaridek xalqimizning ko'zida yoshni ko'rib ko'riorasiz biz sog'inganmiz ma'naviyatni biz ma'naviyatga bugun tashnamiz u suv havodek bizga kerak bugun eng katta ishimiz mana shu ma'naviyatni biz tiklashimiz va unga hammamiz bir <laughs> yoqadan bosh chiqarishimiz kerak chunki o'zbek xalqi bu dunyoda noyob bebaho xalq fikrlarni to'ldirib yana mana hozir davlatimiz rahbari aynan obrazli qilib fikrlarni ifoda etib ketdilar xuddi shunday ham mana agar mabodo ekinga qur tushadigan bo'lsa uni darrov dorisini berib boshqani berib tiklash mumkin agar ma'naviyatga qur tushadigan bo'lsa nima bo'ladi degan ana shunchu siz aytgan haligi bo'shliq shu ana shu bo'shliq sabab ehtiyoj tug'ildi endi de ma'naviyat degan so'zni biz anglashimizda gap shunda chunki so'zlash ma'rifatdan tinglash madaniyatdan anglash ma'naviyatdandir u tepada turadi ana shuning uchun biz uni to'g'ri bilib to'g'ri talqin qilishimiz anglashimiz kerak buni yoshlar ham katta kichik hamma birdek anglashi kerak agar anglanmagan haqiqat u real bo'lmaydi vd yig'ilishida muhtaram prezidentimiz iqtisodiy kambag'allik bo'yicha chora <laughs> ko'ryapmiz ammo ma'naviy qashshoqlikni oldini olish uchun nima qilyapmiz degan bir fikrlarni ham aytib o'tdilar mana siz ovropa to'g'risida gapirdingiz feruza opa mana shunday bir g'arbda bir ibora bor ekanda nur sharqdan taraladi to'g'rimi demak bu taralayotgan nur o'sha bizani ajdodlarimizdan qolgan milliy qadriyatlarimiz meroslarimiz urf odatlarimiz nuri aynan mana shu nurni bugun kimlar va nima uchun to'sishga harakat qilyapti bilasizmi hozir siz nur sharqdan tarqaladi deganingizda mani ko'z oldimda o'sha mani doktorlik dissertatsiya himoyaham hmm. nomzodlik dissertatsiya himoyam chunki hammasi manda sharq uyg'onish davri sharq hmm. mutafakkirlarining davlat va huquq haqidagi ta'lumoti bo'lib aynan mana shu ikkita uyg'onish davrini tahlil qilganmanda haqiqatdan bu nur sharqdan tarqaladi degan gap yevropa renessyansiga ishlatilgan 16 olti o'n yettinchi hmm. hmm. asrlarda ikkita renesanskeyin ishlatilgan hmm. nima uchun deganda hmm. va mana shu tarqalib turgan mana hozirgina ustozimiz aytganlaridek mahmudxo'ja behbudiy o'sha diaditlarimizdan aytgan ey tangrim eshitar quloq anglatar aql ber degan qarang atrofimizda nimalar bo'lyapti globallashuv sharoitida bugun o'sha yerda ajoyib bir gapni aytdilarki bugun dedilar soat soatbay emas bay uyali telefon bolalarimizni nevaralarimiz qo'lida bo'lib qoldi ular bizdan hech narsa so'ramaydi ertak so'ramaydi manga ozgina qarang demaydi man nimadir xohlayman demayapti chunki uni kunu tun haligi yordamga yoniga o'tib olgan maslahatchisi paydo bo'ldi bu bugungi kunda o'sha algoritm deymiz axborot texnologiyalari deymiz bu yaxshi bu zamon bilan yaxsha lekin ma'naviyatni u bosolmaydi o'rnini hech qachon bosa olmaydi bilasizmi shuning uchun mana shu qobusnomada deymizmi o'sha amir temur tuzuklarida deymizmi farobiyni fozil odamlar shahri asarida bilasizmi mani quvontiradigan narsa bittada biz faqat bor merosimizni bugun xalqqa yetkazsak bo'ldi ular bizga buni qoldirib ketishgan fozil odamlar shahri deganda o'sha yerda farobiy besh yashar bolaga shaxmat o'ynashni o'rgatgan <laughs> otaga aytyapti yoki bo'lmasa man o'sha kuni shunaqa to'lqinlanib ketdimki rahimboy aka chiqqanimda ko'zimda quvonch edi shunaqa qilibman bilasizmi m mana shu efirda turib ham uzr so'rayman bitta maqola ikkita uchta joyga maqola yuboribmanda hammaga yoqibdi nima uchun deganda o'sha yerda man keltirdimki shu aytishgandek hech qaysi ota farzandiga odob axloqdan yuqori meros qoldira olmaydi bugun o'sha yoshlarimizni man huquqshunos sifatida qalbim yig'laydida nima uchun deng mana shu yigirma kun buxoroda yangi o'zbekiston yangicha dunyoqarash shiori ostida uchrashuvlarda yurgan paytimizda yosh yosh qizlar kelinlar keladi aliment olib bering deydi o'ylang mana yuksak ota farzandini shu alimentini bermaydimi ma'naviyat yuksak bo'lsa bilasizmi yuristlarga ish qolmaydi chunki hamma o'zini insoniylik burchini amalga oshiradi zu opa uzr gapingizni bo'ldim ma'naviyat chegara bilmas ekanda yo' mana shu biz ko'proq odamlar ongiga joylashimiz kerak bu qishloq xo'jaligi bo'ladimi qaysi soha bu ta'lim bo'ladimi qaysi soha bo'lishidan qat'iy nazar ma'naviyat unga daxldor to'g'rimi albatta shuning uchun ham prezidentimiz mana o'sha kuni gapirganlarida bir oltmishta sohani sanab berdilar ta'lim sohasi tarbiya sohasi qurilish qurilish hammasini aytib berdilar barcha jabhalarida shu hammasida ma'naviyat kerakda man aytmoqchi bo'lganim shundaki kimga kerak bu ma'naviyatni qulatish desangiz atrofimizda shunday kuchlar borki bizning yurtimizni bugungi yutuqlari bugun xalqimizni hamjihatligi bugun o'sha mana kishilik bilan bo'lsa ham yor yorlar bilan kelinlarimizni kirib kelgani beshiklarda bolalarimizni allalari o'sha hali ham saqlanayotganligi qaysidir ko'chada turgan o'sha yozadiyu shu yerda xato qilishingni kutib turai bugun bizni xato qilishimiz mana shu ma'naviyatga bo'lgan bepisandlik bo'ladi kim bo'lishidan qat'iy nazar bugun o'sha man quvongan joyim shu yerdaki davlatimiz rahbari aytdilarki hokimlarga aytdilar sizlar o'sha yerda mana shu ma'naviyatni rahbarisizlar va o'sha yerda monument quramiz dedilar ma'naviyatga bu bilasizmi bu hech qachon bo'lmagan narsa jaloli rumiyni bir hikmati bor sharqdan esa sabo bo'ladi g'arbdan esa vabo bo'ladi deydi shunda yana bir fikrni keltirdilar chunki bu bevosita radikal oqimlar qandaydir yo'llar usullar bilan o'zini ta'sirini o'tkazyapti mana ommaviy axborot vositalari ularni qo'lida qurol emas lekin qandaydir yo'llar bilan hali hayot haqida on qadar tajribasi bo'lmagan har xil ta'sirlarga beriluvchan yoshlarni izdan ergashtirib turli yo'llarga olib ketyapti va e, oldin ham ishlatgan edilar bu fikrni demak e, yoshlarning bo'sh vaqti yovning dushmanning ish vaqti sen uxlaganingda dushman uyg'oq bo'ladi degan fikrni keltirdilar buni o'zidan ham shu narsa ma'lumki bir narsani anglash kerakki demak aytish kerak shu o'rinda navoiy hazratlarini bir hikmati bor aytadi hey dushman maqoloti bang hayoloti bu nima degani dushman shunday de yoqimli yuqumli usul bilan senga ta'sir o'tkazadiki sen bang chekkan odamga o'xshab sarxush va bexush bo'lib qolasan u keyin maqsadiga erishadi degan qarang navoiy hazratlarini dushman maqoloti bang hayoloti ana shuning uchun dushmanni ham o'zini bir yo'l usullari bor bizni maqsadimiz nima jaholatga qarshi marifat bilan kurashih baqsga ke kirish kerak hozir mangyaga qarshi alisher navoiyga to'xtalib o'tdingiz ma'naviyat haqida gap ketarekan beixtiyor mana shu alisher navoiyning olti yuz yil avval aytgan ushbu misralari hammani yodiga keladi feruza opa oldiga kelgan emoq hayvonning ishi og'ziga kelgani demak nodonning ishi deyishadi demak bugun mana shunday og'iziga kelganini gapirayotgan nodonlar ham ko'payib qoldiki demak mana shu ma'naviyatga ehtiyoj sezyapmiz ma'naviyatga targ'ibotimizni kuchaytirish kerak bo'lyapti mana oddiy misol ijtimoiy tarmoqlarni oladigan bo'lsak o'ylab o'ylamasdan og'ziga kelgan narsalarni gapirib yuborish holatlari judayam ko'p uchrayaptiki siz aytib o'tganingizdek yoshlarimiz ongiga ma'naviyatga ma'rifatiga ta'sir ko'rsatmay qolmayapti qanday kurashish kerak ular bilan bugun bilasizmi mana shu 2016 yilda prezident saylovi bo'lganda mana shu hozir ma'naviy ma'rifiy ishlarimizni samaradorligini oshirish to'g'risida video selektorda aytilgan gaplarni qarab tursam prezidentimiz o'sha saylov oldi uchrashuvlarda har bir viloyatda borganlarda hamma yerda mana shu ma'naviyatni ko'targanlar masalan toshkent shahrida uchrashuvda munavvarqor abdurashidxonovni eslagandilar uning ma'rifat parvarligi deganlar yoki mana kecha buxoro viloyatida Buxoro buxoroi sharif deb turibdilarda buxoro uning yetti pirlari imom buxoriyni dunyoga keltirgan onalarimiz mana shu zamindan chiqqan ayollarimiz ularning davomchilari bilan o'tiribman deganda haligi auditoriyada chapaklar ayollarni ko'zida yosh bilasizmi uyga shoshyapti bolasini bir bag'riga bosishga shoshyaptida shu uchun bu ta'sirchan kuchliligi deganda har bir ma'naviyatchi bugun o'sha uchrashuvga kirganda birinchi navbatda kim bilan uchrashayotganligini dildan his qilish kerakda bu auditoriyada aytgan gapimiz ikkinchisiga yoqmasligi mumkin ikkinchisi shu uchunman ma'naviyatchi kuchli haligi psixolog ham bo'lishi kerak ma'naviyatchida bilim bo'lishi kerak u u yerga borib qo'lida qog'oz olib qog'ozdan o'qiyman desa anavi o'tirganlar sekin chiqib ketib qoladi chunki uni o'zi ham o'qishi mumkin shuning uchun ma'naviyatni ta'sirchanligi o'sha aytmoqchi bo'lgan gapimiz yurakdan chiqishi kerak ma'ruzalar bor ba'zi maruzalar bezdirardi albatta mana yangi o'zbekiston yangicha dunyoqarash bo'yicha ikkita katta guruh o'qidi to'qqiz yuz ellik mingta mahalla respublikamizda shunda targ'ibot tashviqotlari bilan borib gapirgan paytda agar u sizni zeriksa agar eshitmasa unda uni qizig'i yo'q chunki maqsadimiz nima ularni ongiga bugungi siyosat bugungi islohotlarni mazmun mohiyatini sodda ravon aniq yetkaza olish uchun uchta narsa bor birinchi kerak bo'lgan narsa psixolingvistik metodlar ya'ni bu tilshunoslik bilan ruhiyatshunoslikni qo'shilganligi va har bir targ'ibotchini joyiga moslab kompetentlik darajasi ya'ni kommunikativ kompetentlik uni singdira olish mexanizmi yuqtira olish mexanizmi bu va keyin germinevtik qobiliyat bo'lishi kerak bizada ko'pincha nima u germinevtika deyishadi bu aslida mana siz yaxshi bilasiz germis yunon mifologiyasidagi hermes ya'ni germis bilan nomi bilan bog'liq germis olim tog'ini tepasiga chiqib mabudlarni gaplarini xalqqa yetkazadigan va tushuntiradigan bo'lgan o'sha şey yetkazish paytida muhim narsa yetkazish bor o'tkazish bor agar ana shu o'tkazish bo'ladigan bo'lsa u harakatga tushadi chunki quruq so'z quruq da'vat bilan bo'lmaydi ana shu harakatni mana shu mexanizmlarni ko'proq ishlasak chinakam ma'noda yangi o'zbekiston demak xalq endi kechagi emas boshqacha fikrlaydigan uni tafakkuri ongi yuksalgan mana shu jarayonlarga biz ko'proq e'tibor qilishimiz kerak ana shundagina maqsadni ro'yobini ko'rishimiz mumkin aks holda hech narsa bo'lmaydi aytishadiku ma'naviyat va ma'rifat bu qalb gavhari deb biz mana shu buyuk bobomiz amir temurni bir o'rganib ulardagi xos bo'lgan manbalarni o'rganganimizda ham ular borgan joyda eng birinchi navbatda madaniyatli va ma'rifatli insonlarni topib ularga alohida bir ehtirom ko'rsatganliklarini biz tarixiy manbalardan bilamiz aynan bugungi kunda mana shunday ma'rifatga ma'naviyatga yoshlarimizni yanada bir jipslashtirish uchun yanada ularni ongini mana shu ma'naviyat ma'rifat bulog'i bilan qalbini to'ldirish uchun yana qanday ishlar qilinishi kerak deb o'ylaysiz kitob o'qishga juda judayam katta e'tibor berildi juda ko'plab kitobxonlarimiz chiqdi chekka chekka hududlarda haqiqiy bir qobiliyatli talantli insonlarni kashf qilindi bugungi kunda va qilinmoqda ham yana qanday ishlar qilinsa mana shu boshlangan ishlar yanada samarali bo'ladi deb hisoblaysiz ma'naviyat oiladan ham boshlanadida faqatgina biz uni hozir ta'lim tarbiya muassasaga kimgadir berib qo'yganimiz xatomiz bo'ladi birinchi navbatda ota ona o'zi aslida ma'naviyatli bo'lsa abdulla hmm. avloniy Abdulla fitratlar aytganday aytadiku o'zi sochiga deydi taroq tutmagan onadan nima tarbiya kutasiz hmm. eng o'sha qobusnomada ham aytiladiki barcha mana shu mutafakkirlarimiz ona tarbiyali bo'lsin chunki ota ko'proq ishga ketadi oilani ta'minlashga ketadi farzand ko'proq ona bilan qoladi onaning dunyoqarashi qaysida ustun bo'lsa tarbiya o'sha yerda ustun bo'ladi demak biz bugungi kunda yosh oilalarni farzandlarimiz oilaga tayyormi o'zi mana shu oilani olib keta oladimi birinchidan ikkinchidan man juda juda istardim mana shu oilani birinchi kunidanoq mana shu o'zimizni tarixiy muzeylarimizga borishni mana g'alaba boy adablar dedi g'alababy bog'i ochildiku shunday karantin paytida bu nima degani o'sha g'alaba bog'i ham bugungi kunda bitta ma'naviyat bog'i bilasizmi bularni o'ziga borish bular bilan bula, hayratlanish shularni ko'rib xursand bo'lishlikni o'zi ham bir ma'naviy oziqada agar o'zing kitob o'qiyolma Genek, genek. mana shu telekanallarimiz orqali ko'rsatiladigan otalar so'zi qarang yoshligimizdan ko'rganmiz shuni hmm. aqlning ko'zi deb mana shu kerakli narsani birga o'tirib olam keyin mana shu bitta qaragin deb masalann o'zi nevaram bor har kuni bitta hadis o'qib beradi hadis o'qimagan kun chaqirsam hozir deydi desam hadis o'qishga chaqiryapsiz mana hmm. bo'ldi unoa hosili bo'lgan mana ko'ryapsizmi shu uchun bolalarimizga o'zimiz ibrat bo'laylikda keyin ularga faxr g'urur mana bayrog' davlat <muchemizdan>, bayrog'i qabul qilingan kun o'ylab ko'ring davlat bayrog'i to'g'risida qonun bor bu. butun shaharlarda hamma yerda bayroqlarni osib qo'yamiz ayrim yoshlarimiz shuni yulib ketadida a nima qilasan davlat bayrog'i to'g'risidagi qonunga ko'ra davlat ramzlarimizni hurmat qilish kerakku ota onalar aytish keraku bolam bu bayroq degani qara anavni bolasi haligi sport chempioni bo'ldi madhiyamizti dunyoga bayroq ko'tarilsa san bu bayroqni olib keldingmi bolam voy man onang bo'lmaydi deb bir ko'ziga yosh kelsa bola ta'sirlanib ketadi doim o'sha hikoyat ham borku o'g'ri jazolanayotgan onamni chaqiring deydiyu xuddi shu narsa bugun ham kerak shuning uchun tarbiyaning asosiy quroli bu haligi aytishgandek yangi reesen maktab ostonasidan desalar ma'naviyat oiladan boshlanadi oila ostonasidan deb o'ylayman muzey moziy muhri deymiz aytganday muzeylar ham mana har bittasi qandaydir ma'noda tarbiyalaydi keyin kitob o'qish bilan o'qishni farqi borda ko'z yugurtirib o'qish mumkin lab pichirlatib o'qish mumkin lekin o'qishdan maqsad o'qish mutolaadan maqsad mulohaza shuning uchun men doim aytamanki e, mushohadasiz mutola tashxissiz muolaja buni o'qigandan keyin nima ekanligini bilish kerak men bir paytlar uch yuz betli kitobni uch kunda o'qir edim hozir uch sahifalik hikoyani uch kunda o'qiyman demak endi anglab mulohaza qilib nega oldin nima qachon qayerda savolga javob topish uchun o'qiyman hozir esa nega nima sababdan magzni chaqib mazmun mohiyatini tushunib bu o'z o'zidan anglashga ma'naviyatga tortis keyin prezidentimizni mana shu beshta tashabbusni o'zi ham aynan ma'naviyatni to'la ma'noda qamrab olgan har <laughs> bittasida qaysidir <laughs> ma'noda ma'naviyatni hidi ufrib turadi buni faqat bilish anglash kerak mana shu videselektor yig'ilishida davlat va jamoat tashkilotlari bilan hamkorligini kuchaytirishga ham alohida e'tibor berildi bu qanday natija beradi hamkorlik o'z o'zidan haligi yuqorida ta'kidlagan gapimiz ma'naviyat mening ishim seni ishing emas u bu degani emas hamma jamoat tashkilotlar bir birini qo'llash ma'noda iqtisodiy yo'nalishdagilar ma'naviyatni iqtisodiyot ma'naviyat aslida bir tangani orqa bilan oldi et va tirnoq singari bir biridan ajralish mumkin emas bir birini to'ldiradi boyitadi ana shu nuqtai nazardan muhim endi biz bu jamoat tashkilotlarini birgalikdagi hamkorlik deganda ko'proq afzalligi bu o'z öz o'zidan harakatni maqsadni bittaligi maqsad bitta demak mana shu jamiyatning ravnaqi rivoji yangi o'zbekistonning rivoji va ayni paytda ma'naviyat yuksalsa uchinchi renessans haqida komil ishonch bilan gapira olamiz yanada oddiyroq qilib tushuntiradigan bo'lsak oilalarimizga <laughs> <ge> kirishimiz mumkin <laughs> yanada mana siz aytib o'tdingiz har bir ma'naviyatni biz mana shu oiladan boshlashimiz kerak deb mahalla misolida tushuntirib o'ting mana shunday bir jamoat tashkilotlari bilan hamkorlik qanday yo'lga qo'yilsa biz bevosita mana shu ma'naviyatli ma'rifatli insonlarimizni yuzaga chiqarishimiz va ularga mana shu narsani singdira olishimiz mumkin Ana bugungi kunda qarang qancha nodavlat notijorat tashkilotlari bor yoshlar <laughs> bilan ishlash bo'yicha xotin qizlarimiz bo'yicha yoki bugungi kunda temir daftarlar tashkil topdi ayollar daftari yoshlar daftari ho'p u daftar tashkil topdi uning taqdiri nima bo'ladi ana endi hamkorlik bo'lsa kimdir mana sex ochmoqchi kimdir ish qilmoqchi tadbir ish kerak u vakant joylarni o'sha yerda ko'rsatadi bu yerda huquqiy jihati o'rganiladi bu yerda bank xodimlari keladi qanaqa qilib imtiyozli kreditlar olish mumkin mana ko'rib turibsizki kichkina bir tadbirda katta muammolar hal bo'lib ketadida bu yerda o'sha yoshlarimiz bo'yicha bo'ladimi o'sha hozir aytganlaridek beshta de tashabbus dedikmi mahallani o'zini kutubxonalari bo'lsa o'sha yerda yoshi kattalar o'tirsa o'sha qizimiz yoki ya yosh bolamiz o'tib ketayotgan bo'lsa ota xonalardan bir bola kattalarni oldidan o'tma desa ham bitta tarbiya mana qarang hozir <laughs> sergeliga yer usti metrosi o'tdi mana transportlarimizni ko'rsam ikkita qiz pedagog universitetni yonida turgan qizlar telefoniga qarab mana mana bu avtobus kelyapti hozir vostavka zaldan o'tibdi deb de, nomer bilan qarashyapti shuncha narsalar qo'yilyaptida programmalarda mana shu bekatlarga metrolarni ichida kichkina kichkinagina kitobchalar qo'yilsada odam o'tirgan payt shu madaniyati yuksaltirishi shundoy o'tirdimi shundoy o'qisada narigi bekatgacha yana qo'yib tushib ketsa tasavvur qiling buni o'zi ham mana davlat shuncha narsa qilyaptiyu hamkorligimiz shu yerda ham kerak o'sha kitoblarni işte, chiqarishda chop etishda işte, jurnallarni gazetalarimizni yetkazish kerak bu hozir soni kamayib ketdide obuna haligi uncha shart emas deyildi va bu ham bir mana shu ma'naviyatimizga zarba bo'lyaptida farzandlaringizni tarbiyalamang deydi siz o'zingizni tarbiyalang deydi demak farzandingiz sizga qarab taqlid qilsin hali shu so'zizga emas balki o'zingizga qarab turib o'zingiz kitob o'qi deb uyib kitoblarni olib kelib tashlasangizda o'zingiz serial tomosha qilib o'tirsangiz farzand qanday nimaga ergashadi ana shu tomonlar ham muammoda har bir davrning o'z ma'naviyati bor <laughs> bugungi davrning bugungi zamonning ma'naviyati nimalarda ko'proq kuzatilyapti nimalarda aks etyapti bugungi kunda ma'naviyat baribir o'sha hali ham mana shu butun bir globallashuv sharoitida deymizmi axborot asrida deymizmi har xil turli g'oyalar bo'lib turgan paytda ma'naviyatning yuksakligini ko'rsatyapti bu nimada ko'rdim huquqshunos sifatida aytishim kerak mehr bir mehr ikki mehr uch operatsiyalari o'sha suriyadagi jang maydonlaridan olib kelingan hamyurtlarimiz ellik ming fuqaromizga fuqarolikni berilishi eng quvonarli tomoni o'zbekiston tarixda birinchi marta birlashgan millatlar tashkilotinig inson huquqlari bo'yicha kengashga a'zo bo'ldi ikki ming yigirma ir ikki ming yigirma uch nima uchun qilindi chunki inson huquqi inson manfaati oliy qadriyatni o'zi ma'naviyat bor inson ulug'lanyapti yurtimizda har <laughs> bir kun qaysidir sohani bayram kuni bilasizmi bunday ma'naviyat bilan bugun shu ikki yuzga yaqin davlat ichida quyoshdek turibdide serquyosh nur sochib nur sochib ma'naviyati bilan turibdi shuni uchun ham bugun bo'lmasa o'sha yerda bir yuz yetmish oltita haligi davlat a'zoda birlashgan millatlar tashkilotida shu yerda davlatimizni o'sha yerga bugungi kunda a'zo bo'lib kirganligini o'zi ma'naviyatni yengani har qanday jaholatdan ustun bo'lib chiqqani mana shu globallashuv sharoitida men o'ylayman eng katta yutug'imiz abdurahmon jomiy shunday degan ekan haddan tashqari erkinlik berish millatni qashshoqlikka ke olib keladi deb bugungi berilayotgan so'z erkinligidan bugungi berilayotgan oshkoralikdan noo'rin foydalanayotg madaniyatni ma'rifatni birozgina bo'lsada mm -hmm. bir kuchsizlanishiga olib kelmayaptimikan har doim aytaman erkinlik bu qonun ruxsat bergan narsani amalga oshirishdir qonun ruxsat bermagan narsani amalga oshirish vahshiylikdir ko'ngil nimalarni istamaydi shu uchun erkinlik deb bugungi kunda bo'lar bo'lmas so'zlar bilan haqoratlar bilan chiqish yoki uyatsiz o'sha kino haligi kiyinishlarni o'zi kattalarga erkaklarga umuman farzandga qo'ni qo'shniga bee'tibor bo'lib yerga uradigan kamsitadigan insoniy munosabatda bo'lishlikni o'zi o'ta qashshoq mana qashshoq odamlar ularni davolashimiz kerak ularga yordam berishimiz kerak chunki bizning xalq bunga loyiq emas darvozasiga qulf osmagan devorni baland ko'tarmagan bir burda nonini qo'ni qo'shnisi bilan mana shunday baham ko'rgan xalq har bir so'zni o'ylab gapirgan aytganlaridek olqish ham so'z bilan qarg'ish ham so'z bilan o'zi ma'naviyatimiz chiroyli so'z ezgulik sabr qanoat toqat hurmatda salom alaykumizdadir man o'ylaymanki o'ttiz to'rt millionlik xalqimiz uchun bunday ulug' ne'mat ulardan yuz o'girgani yo'q chunki biz ana shuni qutqarish uchun uniga yana kuch berish uchun mana shu video selektordan o'zimiz ham suyunib chiqdik va bugungi efirdan ham maqsadimiz shundaki biz mana shuni endi boy bermaymiz va ana shu aziz hamyurtlarimizga bizni ko'rib turgan opa singillarimizga aka ukalarimizga farzandlarimizga so'zini o'ylab gapirishni qadrini yo'qotmasligini so'rab qolardik jalolidin ha, rumiyni bir gapi bor olimni oldida tilingni tiy ustani oldida qo'lingni tiy avliyoni oldida tilingni ham dilingni ham deydi demak mana shu fikrda hali o'zi bilmagan narsalar haqida gapirib chiqadigan o'zini bir rakursi bo'yicha qarab turib baholaydigan internetda bo'lsin ijtimoiy tarmoqlarda mana shu holatlar bor bu demak buning uchun aql idrok fahm farosat eng muhimi bilim bo'lishi kerak mana shu nuqtai nazardan yondashishning o'zi ma'naviyat hisoblanadi oddiy bir inson balki u oddiy haydovchidir balki u oddiy bir ishchidir misol uchun farroshdir oddiy dehqondir mana shu insonlarga qaraganimizda bu insonlarni ma'naviyatli inson ekan deganimizda nimalarga qarab baho berib mana shu so'zni gapirgan bo'lamiz ma'naviyatli inson albatta oliy ma'lumotli bo'lishi shartmi yo'q ko'p ko'p kitoblar yozishi shartmi yo'yo' har televideniyalardan ma'ruza qilishi shartmi yo'q yo'q oddiy ma'naviyat egasi bo'lgan oddiy insonni qanday tasavvur qilasiz uning ko'zidagi mehrida bizga qilgan e'tiborida bizdan kutgan narsasini olib bilganligida yana aytmoqchiman qarz ikki qo'ldan chiqadi mehr oqibat hurmat sadoqat o'sha mehnatiga halollik poklik va qo'ni qo'shni bilan o'sha xushmuomalada yashamoqlikni o'zi eng yuksak ma'naviyat fidoylik shaydolikdan boshlanadi kasbini sevish keyin oilasini muqaddas tutish shirin so'z bo'lgan boshqalarni eshita olgan tinglay olgan insonlarimiz ham bir yuksak ma'naviyat egasi bo'lishi mumkin ma'naviyat haqida ma'rifat haqida juda ko'plab suhbatlar qilamiz ayrim insonlar oladi aksariyat insonlar olmaydi balki mana shunday madaniyatni ma'rifatni ham rag'barlantirish kerakdir balki shunda ham bir natija kuzatilar ijobiy natijalar nima deb o'ylaysiz <laughs> albatta bu haqda ham hatto e, mana shu -se video selektorda gap bo'ldi ular aytdilarki davlatimiz rahbari mana shu ma'naviyatni targ'ibot qilib yurgan olimlarimiz o'qituvchilarimizga dedilar ish haqiga ellik foiz ustama beraylik dedilar ularni qo'llab quvvatlaylik dedilar mana ko'rib turibmizki hech bir narsa hech bir aytilayotgan takliflar tashabbuslar quruq gap emas ularning amaliy yechimini ham aytib ketyaptilar shuning uchun man o'ylaymanki bugungi kundagi ma'naviyatchi o'sha yunonistonda shakllangan sofistlar maktabi deymiz donishmandlar maktabi deymiz o'sha xorazm mun akademiyasi amir temur davrida va yangi uyg'onish renessans davrida o'zbekistonda ham kuchli ma'naviyatchilar maktabiga aylanadi demak ma'naviyatli inson ma'rifatli inson aytish kerakki bu hammaga o'rnak bo'la oladi har bir zamonda har bir makonda har bir jamiyatda bizning har bir qo'yayotgan qadamimiz bu qanday qadam bo'lishdan qat'iy nazar bevosita ma'rifat bilan ma'naviyat bilan bog'liq to'rtta narsa insondan yaxshi nom qoldirar ekan yaxshi farzand yaxshi kitob yaxshi bog' va yaxshi bino bu narsalarga erishgan insonlar esa chin ma'nodagi madaniyatli va ma'rifatli insonlar bo'lar ekan bugungi ishtirokingiz uchun rahmat bu bugunning gapi edi keyingi dasturlar orqali uchrashguncha omon bo'ling